Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz, aziz yurtdoshlar, chakka arxivni orqa tomonida shirin, chiroyli, ikki qavatli, 220 kvadrat metr bo'lgan, 100% под ключ, евроремонт qilinib turgan joyimiz, aziz yurtdoshlar. Shu joyimiz sotuvga chiqdi. Joyimizni ko'rib tanishib ketamiz. Ko'rib turganingizdek, fasadlari тройник qilingan, balkonni ega, balasinalar qo'yilgan, alifalar, sharsharlar qilinib turibdi. 100% pishgan kavishdan joyimiz, aziz yurtdoshlar. Угловой da joylashgan, chakka parnikni orqa tarafida, chakka arxivni yonida, угловой, aziz yurtdoshlar, зеленый zonasına ega. Ko'rib turganingizdek, угловой garajini ham ega, katta qilinib turibdi, yurtdoshlar. Ko'rib turganingizdek, alifalar qilingan, sharsharlar tushib turibdi, hamma yeri bitta, 100%, aziz yurtdoshlar, garantiya. Birinchi etaji plita bilan bostirilgan, ikkinchi etaji og'och bilan bostirilgan. Narxini video davomida aytib ketamiz, aziz yurtdoshlar. Ko'rib turganingizdek, chiroyli joyimiz, стяжка lar qilingan, archalarimiz qo'yib qo'yibdilar chiroylatib, aziz yurtdoshlar. Ko'rib turganingizdek, ikki kanalizatsiyaga ega, so'qillarimizni kafellar bilan qilib qo'yibdilar, fasadlarimiz qilinib turibdi, yurtdoshlar. Ko'rib turganingizdek, gaz, suv, свет dan muammo yo'q, hammasi tayyor joyimiz, под ключ, aziz yurtdoshlar. Ikki tarafini ham ko'rib tanishib ketamiz. Ko'rib turganingizdek, ikki taraflar ham chiroylatib to'shalib turibdi, ступенька larimiz qilingan. Ko'rib turganingiz, girish eshiklarimiz mustahkam temir eshiklardan, свет o'chiruvchilarimiz qo'yilgan. Ichkariga kirib ko'rib tanishib chiqamiz. Ichkariga ham giramiz, aziz yurtdoshlar. Bismillah. İçeri ham girdik. Ko'rib turganingizdek, tamburli joyimiz chiroylatib qo'yibdi, aziz yurtdoshlar. Oyoq taglari kirgandan kafel qilinib turibdi. To'g'rida qo'lish uchun раковина larimiz tumishkali qilib qo'yibdi, aziz yurtdoshlar. Joyimiz ekan, mashalloh, dahshat joyimiz, gap yo'q, katta. O'ng tarafimizda har bir xonamizni elektrik avtomatlar kelib turibdi, отдельный отдельный. Tamburli joyimiz, потолок larimizni yurib tursa, gipsokartondan naqsh berib chiqarib qo'yibdilar, lyustralardan qistirib qo'yibdi, aziz yurtdoshlar. Katta dalanimiz, ko'rib turganingizdek, oyoq taglarimiz тёплый pol qilingan, gilamlar to'shalib turibdi, aziz yurtdoshlar. To'g'rida televizor osish uchun zonalarimiz, chiroyli rasmlarimizni qo'yib qo'yibdilar katta qilib. Bu yerda to'g'rimizda тёплый pol kollektorlar turibdi, aziz yurtdoshlar. Devorlarimiz ramkani ichida атачанка qilinib turibdi. Потолок larimizda yurtdoshlar, chiroyli qilib освещения larni berib, galogenlarni ham qo'yib, aziz yurtdoshlar, lyustramizni ham qistirib qo'yibdilar, gipsokartondan chiroylatib chiqarib qo'yibdilar. Ko'rib turganingizdek, to'g'rida zalimiz, zalimizdan ko'rib tanishib ketamiz. Eshiklarimizdan qimmat eshiklardan qo'yib qo'yibdilar, стеклянный, aziz yurtdoshlar. Oyoq teramiz тёплый pollar, тёплый pol qilingan, laminatlar to'shalib turibdi, yurtdoshlar, gilamlarimiz to'shalgan. Bu yerda chiroyli televizor qo'yish uchun chiroy berib qo'yibdilar, ramkani ichida атачанка qilib tuzatib qo'yibdilar. Ochiq свет, uyimizda gap yo'q вообще. Oynalarimiz панорамный, katta oynalarimiz, akvaramlar, подоконник lar ham qo'yilgan. Потолок larimiz yurtdoshlar, aziz yurtdoshlar, chiroyli figura berib, lyustralarimizni ham qistirib qo'yibdilar, galogenlarni ham qo'yib qo'yibdilar, gap yo'q вообще joyimiz. Narxini aytib o'tib ketamiz, videomizni kuzatib turing, aziz yurtdoshlar, narxini ham aytib o'tib ketamiz. Bu tarafimiz ikkinchi etajga chiqish yo'lak, aziz yurtdoshlar. Bellarimizdan yurtdoshlar, oyoq taglarimiz laminatlar to'shalib, chiroyli etib ketdilar bellarimizni. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q, aziz yurtdoshlar. Bu yerda санузел imiz ekan, вообще katta. Oyoq taglarimiz, devorlarimiz kafellar urilib turibdi. Bu yerda akvaradiatorlarimiz ham qo'yib ketdilar qizdirish uchun. Aristonimiz, раковина miz, unitazimiz, vannamiz, aziz yurtdoshlar, вообще gap yo'q joyimizda, gap topgani emas. Kir yuvish mashina uchun suvlarimiz, kanalizatsiyalari, hamma narsasi o'tib turibdi. Eshiklarimiz qimmat eshiklardan qo'yib qo'yibdilar. Bu tarafimiz спальня miz, aziz yurtdoshlar. Oyoq taglarimiz laminatlar to'shalgan, тёплый pol qilingan, oynalarimiz katta oynalardan, ak oynalardan, подоконник lar ham qo'yilib turibdi. Bu yerdan bir chiroyli etib fon berib qo'yibdilar, aziz yurtdoshlar. Потолок imiz ham, yurtdoshlar. Galayelarni qo'yib, lyustralarni qisib qo'ydilar yurtdoshlar. Har bir xonamizda yurtdoshlarimizdan havo tozalashlarni ham qo'yib qo'ydilar. Qimmat включатель, rozetkalarni ham har bir xonamizda 2dan 3dan qo'yib qo'ydilar. Bu tarafimizda лестница mizda endi bir miyda chuyda qo'yish uchun bir chiroyli место qilib qo'ydilar yurtdoshlarimizdan. Do'kondan kotellarimiz ham turibdi. Stabilizator, reduktorlari hammasini taxlab qo'ydilar aziz yurtdoshlar. Gap yo'q joyini вообще. Bu tarafimiz, aziz yurtdoshlar, oshxona. Bu yerni oshxonani taxta pol qilib qo'ydilar aziz yurtdoshlar. Oyoqdagi gilamlar ham to'shalgan. Bu yerimizdan bir chiroyli etib oboylarni qo'yib qo'ydilar, chiroyli oboylarimizdan. Lyustramizdan qistirib qo'ydilar, gala qo'yilgan, figura berib qo'ydilar, потолок larimiz ham yurtdoshlarimizdan. Bu tarafimiz garajga chiqib ketadigan tarafimiz, uni ko'rsatib o'tib ketamiz. Mebellarimizni yurtdoshlar, mebelimiz ham вообще chiroyli mebel. Fartuklari qilingan, мойка lari, aziz yurtdoshlar, yurtdoshlarimizdan. Hamma narsasi. Bu yerimizni radiator bilan qizadi ekan oshxonamiz. Yurtdoshlarimizning oynalari garajga qarab turgan eshigimiz ham alyumin ramlaridan. Garajimiz bu tarafimiz, oyoq yurtdoshlar, kafel qilib qo'ydilar chiroyli etib. Yana ko'rsatib o'tib ketganimizdan угловой da joylashgan joyimiz garajini ega enak, aziz yurtdoshlar. Bu ikki mashin indamay sig'adi, aziz yurtdoshlar, yurtdoshlarimizdan. Bellarimizdan follarni berib chiroylatib qo'ydilar. Joyimizda gap yo'q, chiroyli. Orientirni aytib o'tib ketadigan bo'lsak, chekka arxivni yonida, aziz yurtdoshlar, joyimiz. 220 kvadrat metr bo'lgan joyimiz, ikkinchi etajga ko'tarilishimiz ham, aziz yurtdoshlar, Atacento qilib qo'ydilar ramkani ichida. Bir chiroyli gullar ham qo'yib, shinalarni berib qo'ydilar yurtdoshlar. Yurtimizni katta hol, aziz yurtdoshlar, katta qilib qo'yibdi. To'y tashkilida bemalol solsangizlar bo'ladi odam. Bu tarafimiz balkonni. Yurtdoshlarimizning balkonidan ega. Ramkani ichida atachanta qilib qo'ydilar. Потолок lar ham, yurtdoshlar, chiroyli etib qo'ydilar. Galageldan qo'yib, lyustralarimizni ham qistirib qo'ydilar. Oyoqlar gilamlar to'shalgan. Ikkinchi etajimizda, yurtdoshlar, 1, 2, 3 dona akvaradiator qo'yib qo'ydilar. Yaxshi qizish uchun. To'g'rida спальня miz, aziz yurtdoshlar. Oynasi dalani qaragan ekan, aziz yurtdoshlar. Oyoq laminatlar to'shalgan. Akvaradiatorlar qo'yib turibdi. Chiroyli mo'sh oboylar qistirib qo'ydilar yurtdoshlar. Lyustralarimizni qistirib qo'ydilar. Потолок imiz натяжной qilinib, galayelarimizni ham qo'yib qo'ydilar. Joyimizni yurtdoshlarimizning chiroyli joy. Dokumentlari 100% tayyor. Gaz, suv, свет dokumentlari hammasi tayyor, aziz yurtdoshlar. To'g'ri kelib yashaladi. Bu tarafda, aziz yurtdoshlar, zalimiz. Oyoq teri laminatlar to'shalgan, bu yerni ham ramkali qilib, atachento urib qo'ydilar. Ikki akva oynamiz zalimizda yorug' tushishi uchun ikki akva radiatori qo'yilib turibdi yurtdoshlarimizdan. Lyustralarimiz qo'yilib turibdi. Dizayner televizor qo'yish uchun chiroyli bir dizayner o'rnatgan, chiroyli qo'yganlar, gapni qisqasi, aziz yurtdoshlar, dizaynda gap yo'q. Katta dalanimiz, aziz yurtdoshlar. Ikkinchi etajimiz akva radiatorlar bilan qizadi ekan eshiklarimiz, do'konni eshigi, aziz yurtdoshlar. Bu yerimiz санузел imiz, ikkinchi etajni oyoq telar, devorlar kafel qilingan, потолок plastik qilingan, aziz yurtdoshlar. Vannamiz, unitazimiz, раковина miz, hamma narsasi, akva radiatorimiz ham qo'yib ketganlar qizish uchun. Санузел imiz ikkinchi etajda. Bu tarafimiz yana bir спальня miz, oyoq laminatlar to'shalgan yurtdoshlarimizdan. Akva katta oynalarimiz, подоконник lari bor, akva radiatorlar qo'yilgan. Gipsokarton bilan nakishlarib, освещение ham qilib qo'ydilar, lyustramizni ham qistirib qo'ydilar. Devorlarimiz mosh обои, aytib o'tib ketganimizdek. Hech narsadan muammo yo'q. Tayyor joy, aziz yurtdoshlar. Bu tarafimizda yana bir спальня miz bor. Yurtdoshlarimizning детский klasslarmi, детский xona qilsangiz ham bo'ladi. Devorlarimiz ham chiroyli fon berib qo'ydilar. Yurtdoshlarimizning lyustramizdan chiroylisidan ko'p qo'ydilar. Детский спальня qilsangiz ham bo'ladi. Akva radiatorlari qo'yilgan, yurtdoshlar. Akva aynamiz, подоконник lar qo'yilib turibdi. Joy joyida, yurtdoshlar, hamma narsa, gap yo'q. Hech narsadan muammosi yo'q, aziz yurtdoshlar. Bu yerlar ham gilamlarni to'shab beradilar. To'shalmagan yeri gilamlarimizni to'shab beradilar, aziz yurtdoshlar. Joyimizni narxini keladigan bo'lsak, aziz yurtdoshlar, 140 ming dollar. Joyimizni narxi, aziz yurtdoshlar. Orientir chakka arxivni yanında joylashgan joyimiz, 220 kvadrat metr bo'lgan joyimiz. Kelasizlar, ko'rasizlar, aziz yurtdoshlar, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Xohlasangizlar mulk egasini chaqirib, o'zlaringiz bilan ko'rib gaplashtiramiz. Shuni joy qidirib yurgan insonlarimizdan bir like so'rab qolamiz. Nazimiz sog' bo'ling, sog'lom bo'ling, ishini joylar olish nasib qilsin deymiz. Omon bo'ling.